Serqirra uni o'rganishimiz kerak, targ'ib tashviq qilishimiz kerak. Bolaligida yetim qoladi. Bu davr shunday davr bo'ladiki, yuksalish, rivojlanish davri bo'lgani uchun uni iste'dodini Alisher Navoiy payqab, uni o'sha davrdagi yirik rassom Mirak Naqqoshga shogirdlikka beradi va Behzod qisqa paytda ustozidan ham o'tib ketadi. Va bundan xabar topgan Xurosan podshohi Sulton Husayn Mirzo Alisher Navoiyni ham maktabdosh do'sti ham podshoh. Keyin unga kelgandan keyin aytadi, shu rassom yigitni menga berasiz. Nima qilasiz? Mana shu saroyimda unga alohida ustaxona qilib, o'sha rasmlari ishlataman. Keyin ba'zan charchayman, o'shanda rasmlarni ko'raman dedi. Shunda qilib Kamoliddin Behzod yetim qolsa ham Alisher Navoiy e'tiboriga tushadi, keyin Sulton Husayn e'tiboriga tushadi. Endi bitta narsani aytish kerak. G'arbda dastgohlik san'at, keyin ibodatxonalarga rasm ishlash odat tusiga kirganda, sharqda qo'lyozmalarga rasm ishlash, qo'lyozmalarni bezatishga e'tibor kuchli bo'lgan. Endi qo'lyozmalarni yaratishda bizning ota-bobomiz buni mazmunini emas, buni qog'ozini ham sifatli qilgan, keyin o'zini ham turli naqsho nigorlar bilan bezatilgan va ularni ichida rasmlar ham bo'lgan. Demak, odam ham mazmunini o'qiydi, ham zavq oladi. Shuning uchun butun jahon muzeylarida sharqda Temuriylar davrida yaratilgan qo'lyozmalar hozir ko'z qarachig'idek saqlanib, ular faxrlanib o'rganiladi. 1522 yili Shoh Ismoil Safaviy Behzodni Hirotga Tabrizga olib keltirgandagi uni nomiga shohona farmon chiqazadi. Butun xattotlar, rassomlar, kutubxonadagi hamma ijod ahli Kamoliddin Behzodga bo'ysunishsin. Chunki u o'sha kutubxonani mudiri etib tayinlanadi. Uni farmoni bizgacha yetib kelgan. Bizda Kamoliddin Behzod ijodini muxlislari aytadi, Kamoliddin Behzodni o'zini dastxat qo'ygan rasmi bor. U paytda odat bo'lmagan. Chunki Kamoliddin Behzod tan olingan buyuk rassom sifatida tan olingan. Unga siz dastxat qo'yib bering deb o'tirishganmiz. Va keyin bu rasmlarning bir qismiga nomlar yozilgan. Bular ko'proq Boburiylar davrida odat bo'lgan. Boburiylar davrida Jaloliddin Muhammad Akbar Behzod, Temuriylar rasmlarini yiqqanda, keyin shu rassomlari ijodi tezroq bo'lish uchun u har bitta rassomga alohida ish topshirgan. Bitta rassom tarixini chizgan, ikkinchisi odamlar yuzini chizgan, uchinchisi ularga bo'yoq bergan. Jaloliddin Muhammad Akbar davrida Akbarni vaziri Abul Fazl Allomiy aytadiki, hozirgi hind rassomlarining asarlari, rasmlari Yevropaning mashhur rassomlari bilan ustod Kamoliddin Behzod asarlari bilan bir teng qo'ysa bo'ladi. Demak, Kamoliddin Behzod asari Yevropa rassomlariniki bilan tengligini birinchi tan olgan gapirgan odam Abul Fazl Allomiy 16. asr nimasi. Endi Kamoliddin Behzod davrida Nizomiy Ganjaviy dostonlariga ishlangan rasmlar, Amir Xusrav Dehlaviy dostonlariga ishlangan, tarixiy asarlarga ishlangan, Sharafiddin Aliyaziyning Zafarnomasiga, Fariduddin Attor asariga ham ishlangan, ilmiy asarlarga, tarixiy asarlarga, badiiy asarlarga ishlangan va ko'proq o'sha badiiy asarlarga ishlangan, chunki Alisher Navoiy ijodi gullab, uni kitoblari yaratilgandan keyin eng ko'p rasm ishlangan, eng ko'p ko'chirilgan asarlar mana shu 15. asr oxiri va 16. asr bu Alisher Navoiyni asarlari bo'lgan. 208 ta qo'lyozma o'sha ziynatli o'sha 15. asr oxiri 16. asr boshida yaratilgan. Va mana shunda juda katta xizmat ikkita odam. Bittasi Kamoliddin Behzod, bittasi Sulton Ali Mashhadiy. Demak, Kamoliddin Behzod va umuman Temuriylar davrigacha qanaqa rasmlar yaratilgandi. Arablar davrida mana shu yunonlar yaratgan tabobatga oid kitoblarni arab tiliga tarjima qilgan Dioskoritni dorilar, boshqalar. Ana shularda dorilar odamlari tasvirlashgan. Keyin shu arab xalifaligida Haririyni maqomot degan kitob bor. Unda har xil voqealar bor. Ularga ham rasm ishlangan.
keyin Timuriylar davrida ham undan oldin ham rasmlar bo'lgan, lekin Timuriylar davrida ayniqsa Amir Timur homiyligi, san'atni sevishi, keyin Amir Timur dushmani bo'lgan Ibn Arab Ahmad Ibn Arab shoh bor. Bu Amir Timur to'g'risida ta'rif ajoyibotlar deydi. Birinchi Amir Timur yomonlashdan boshlaydi. Lekin asarini keyingida Amir Timurning buyukligini shundoq ko'rsatib ketadi. U qayerda o'sha iste'dodli xattotlar, rassomlar, quruvchilar, boshqa odamlar bo'lsa, hammasini eng ajoyibini Samarqandga yig'di deydi. Bu Samarqand atrofida bog'larni ko'shklarida rasmlar ishladi. Bu rasmlar uni janglariyu, maishatiyu, hayoti butun tafsiloti tasvirlandi. Lekin uni bitta talabi bor edi. Hamma narsa hayotda qanday bo'lsa shundoq ko'rsatilsin dedi. Timuriylar davrida tarix ilmiga, san'atga, madaniyatga bunyodkorlik imoratlar qurishga juda katta e'tibor berilgan. Bitta narsani aytamiz, Timuriylar davrida ko'proq jangu jadallar tasvirlangan. Endi Kamoliddin Behzod o'sha rassom bo'lib shakllanib, Sulton Husayn uni saroyiga chaqirgandan keyin, Sulton Husayn davrida tarixchilar aytadi, saroy amaldorlarining rasmini hayotdan Behzod chizar ekan-da, Sulton Husayn kechqurun dam olishda haligi Behzodning rasmlarini ko'rar ekan. Bu yerda o'sha odamlarning xatti-harakati, keyin bu yerda sal hajviroq qilib, kulgiri roq qilib, qiziqroq qilib nima qilinadi. Endi Behzod davridan oldin ham portretlar ishlangan, tarixiy shaxslar ishlangan, lekin Kamoliddin Behzodda o'sha portretga e'tibor katta bo'lgan. Alisher Navoiy o'zi Sabai Sayyorda Moni degan rassom bor, u Bahromga Diloromi rasmini olib kelib ko'rsatadi de, mana dedi, mana shu go'zal bor Xitoyda shunaqa deb turib aytadi. Aynan o'zi emas, lekin o'zidan nimadir bor dedi. Navoiy. Lekin Navoiy o'zining Badoil Bidoya degan asarida ey musavvir dilbarimga surati monand qil, ko'rmakidin xotirimni gah-gahi xursand qil. O'zi rasmlarni odamlarga o'xshatib ishlashi birinchi Amir Timur talab qilgan. O'xshatib ishlatinglar, bo'rttirmanglar boshqa. Ikkinchi Alisher Navoiy ham konkret talab qo'yadi. Hey, dilbarimga o'xshatib chizgin. Uni ko'rganda men zavq olay dedi. Va Farhod va Shirin dostonida Shopur degan Farhodning do'sti bor. O'sha ham bu siz yaxshi ko'rgan go'zal qanaqa deganda Farhod gapir beradi haligi tosh oynada ko'rgan ko'zgu deydi. U darrov chizib ko'rsatadi. Demak, ular realistik ahamiyati ham bo'lgan, mohiyati ham bo'lgan. Endi Kamoliddin Behzod o'sha arablardan kelgan, mo'g'ullar davrida kelgan, Amir Temur davrida, Boysunqur davrida kelgan hamma tasviriy san'at yutuqlarini o'zi o'zlashtirgan. U aynanlarni qaytargan, aynanlarni mukammallashtirgan va ko'p narsalarni Kamoliddin Behzod birinchi bo'lib kashf qilgan, birinchi bo'lib tasvirlagan. Chunki mana shu bunyodkor deymiz, mana shu Samarqanddagi masjid qurilishi ikkita rasmda tasvirlangan. Ungacha bunaqa bo'lmagan. Keyin Xovarnak qasri deydi, Xovarnak qasrini bitgan qasrni tasvirlangan rasmlar ko'p. Keyin Xovarnak degani afsonaviy o'sha Bahrom uchun yaratilgan qasr. Boshqa rassomlar asarlarida Xovarnak qasrini o'zini, uni zebu zinatlarini ko'rsatadi. Lekin Kamoliddin Behzodning buyukligi mana shu qasr qanaqa quriladi. Ustalar qanaqa ishlaydi, qanaqa ustalar qatnashadi, jarayonlar qanaqa, bino baland bo'lgandan keyin uni yuqorisi qanaqa qiladi, qurilishda ishlatiladigan nimalar qanaqa bo'lgan va qurilish jarayoni qanaqa bo'lgan. Mana shularni ishlaydi. Keyin Kamoliddin Behzodning rasmini ko'rganda har bitta odam harakati joni borga o'xshaydi. Haligi keyingi harakati jon kirib nimalardir qilayotganga o'xshaydi. O'shuning uchun hatto o'sha Temuriylar davri shoiri Ismat Buxoriy Mirzo Ulug'bekni rasadxonasini tasvirlaganda bu rasadxonani binosi Xovarnak edi dedi. Mislsiz edi dedi. Mana shu binolar, rasmlari hammasini ko'rgan Behzod hammasini
o'zi o'zlashtirib shogirdlar bilan ana shularni qayta tikladi va uni aytadi Hirot miniatyura maktabiga asos soldi dedi. Bitta o'zi emas, bir guruh rassomlar. Ular nimani tasvirladi? Hayotni tasvirladi, zamondoshlarini tasvirladi. Kamoliddin Behzod bilan uni shogird Qosim Ali yaratgan Alisher Navoiy buyuk shoirlar davrasi deganda u yerda Nizomiy ham bor, Firdavsiy ham bor. Avval yashagan shoirlar xuddi Navoiyni zamondoshlik qilib bitta rasmda tasvirlangan. Umuman Kamoliddin Behzod ijodini o'rganaman, hayotini o'rganish oson, lekin hayotida hali ma'lum bo'lmagan ko'p narsalar bor, u tabiiy. Bitta tarixchilar Behzod Tabrizda vafot qilgan bo'lsa, Afg'onistonda aytadi, "Yo'q, Hirotga qaytib kelganda Hirotda vafot qilgan." Eronda ham unga haykal o'rnatilgan, qabri bor deb ziyorat qilishadi, Hirotda ham uni qabri bor. Kamoliddin Behzod o'z ijodi bilan insoniyatga xizmat qildi. Insoniyat uchun asarlar yaratdi. U o'z davri Sulton Husaynning portretini ishladi, Alisher Navoiyning rasmini ishladi, uni shogirdlari ham odamlar rasmini ishlay boshladi. Kamoliddin Behzod rasmlardagi tasvirlangan hayot manzaralarini doirasini kengaytirdi. Ana o'shani yangicha qilishga harakat qildi. Alisher Navoiyning she'rlarida bittasi bor, ko'nglim ichra dardi ham avvalgilarga o'xshamas, ham uloyning jabri ham avvalgilarga o'xshamas. Alisher Navoiy birinchi sezdi, mana shu Timuriylar davri Sulton Husayn davrida avvalgilardan yuqoriroq darajaga erishdi. Zahiriddin Muhammad Bobur ham tasdiqlaydi. Mana shu Hirotda deydi, har kim bir ishga mashg'ulligi boradi, uning g'arazi shu keldimi, ul ishni kamolga yetkurgay. Hamma o'zini ishini eng yuksak darajada bajarish. Kamoliddin Behzod hayotida yaxshi davr bo'lgan, bu Alisher Navoiy hayotligi Sulton Husayn saroyida bo'lgan, Muhammad Shayboniy ham uni hurmat qilgan, uni portretini ishlagan. Keyin uni o'sha xuddi Michelangeloni Fransuz qiroli olib ketgandek, Shoh Ismoil olib ketdi. Hatto yozma manbalarda Shoh Taxmosibni eng yaqin suhbatdoshi bo'lgan Behzod deydi. Kamoliddin Behzod oddiy oiladan chiqib nufuzli odam, Alisher Navoiy podshoh e'tiboriga tushib, ular hurmatiga munosib ishlar qilib, birinchi o'zining nomini o'sha asarlari bilan yangi mavzulari olib kirish bilan, ularni hayotiy qilib tasvirlanish bilan, o'sha tarixchi G'iyosiddin Xondamir aytadiki, Kamoliddin Behzod asarlarda rasmlarga jon kiritdi dedi. O'zi jon kiritish faqat Allohga xos narsa. Lekin Kamoliddin Behzod rasmlarni hayotiy qilib tasvirlagan. 17-chi asr rassomi Sodiqbek Afshar aytadi, hamma Behzod uslubini qidirishardi, hamma Behzoddan Behzod asarlarining sirini o'rganishni bilardi. Behzod asarlari shuki, Behzod aytgan ekan, oddiy jonivorni tayyorlayapsizmi? Oddiy nima qilib, siz vahshiy hayvon tasvirlayapsizmi, uni vahshiyligini ochib bering. Demak, Kamoliddin Behzod asarlarida o'sha qahramonni, tasvirlangan odamni, jonivorning qanaqaligini, holatini, xususiyatini rasmda ochib berishni talab qilgan. Kamoliddin Behzod asarlari o'z davrining ensiklopediyasi. U yerda o'sha davrdagi odamlar, ularni kiyinishi, turish turmushi, biz Temuriylar davri to'g'risida tarix asarlarda Xondamirda, Navoiyda undoq bo'ldi, bundoq bo'ldi, Boburda bo'ldi deymiz. Ular qanaqaligini ko'rmoqchi bo'lsak, bu Behzod rasmlariga murojaat qilsak bo'ladi va Kamoliddin Behzod birinchi baxtli rassom bo'lgan, unga Navoiy e'tibor bergan, podshohlar e'tibor bergan, ikkinchi uni merosi butun dunyoga tarqalgan, hamma o'ziga tortadi, hamma biziki deyishga harakat qiladi, hamma undan hali ham o'rganadi.